Canıma bidat-ı zulmün, Ya Rab, ul miqdar kıl. Kim anin aşklığı, her kimge maqdur olmasın. Min hudu. Keçeler ulgul çeker ermiş kadah. Ey tang yele, vakıf ol. Halımını aytur çağda, mahmur olmasın. Badnamligim, rasvoligim o'zimniki. Ko'plar suratiga bino qo'ysa, obro, hurmat, e'tibor talab bo'lsa, men oshiq xud behud bu xil tushunchalarni yer bilan yakson qildim. Bir gine yarım bar idi, undan da ayrıldım. Hicrandan bolak hiç narsam kalmadı. Bırak macnunlik uçun şeriklik yad eken. Men bundayın savdanı başkalar gereva kormayman. Allamalar İlim okup irfange erişse, men aşık bar hakikatını ayrılık davrıda yok anglab yettim. Yar bilen bağlıq her narsa va halat aziz, ozi kabi namı ham kadirli. Uning ismini zikir kılış uchun zakir nafs
illatlaridan xoli, pok hayolli va ezgu niyatli bo'lish shart. Men o'z ishqimdan so'zlash bilan shu darajada band bo'layki, boshqalarda ishq bobida gapirishga imkon qolmasin. Maqsadim vasil edi. Nasibam hijron bo'ldi. Buni oshiqlikning qismati deb qabul qildim. Bundan xafa ham emasman. Zero oshiqlikning eng ulug' maqomi sabrdir. Kun yetib, uning dardi g'olib kelib vafot etsam, pokboz oshiqlarning motam tutib yig'i-sig'i qilishlari munosib ish emas. Shu sababli firoq jununligi ularni chetlab o'tishini istayman. Zero har oshiqning o'z mavqei, darajasi va holi bor. Hayrat, achinish va pushaymonlikni tuyayotgan yaqinlarim mening sarxush va behushlikni tezroq tark etishimni istashadi. Turli o'git va nasihatlar orqali aql mezoni bilan ish ko'rishga chaqirishadi. Biroq har qanday maslahat amalda hech qanday ahamiyatga ega bo'lmay qoldi. Men oshiq ko'nglini ko'tarmoqchi bo'lganlar, meni oldingidek sog'lom ko'rishni istaganlar endi maqsadlariga erisha olmaydilar. Chunki ko'ngil uyim batamom buzilib bo'lgan. Qolaversa, o'zim ham bu ko'ngil uyining tiklanishini sira istamayman. Ey shamol, mening holimni unga yetkazar chog'ingda voqif bo'lgilki, u mast holda bo'lmasin. Hijrondagi azoblarim o'z nihoyasini topdi. Intilishlarim samarasi o'laroq yor vasliga erishdim. Biroq nazdimda bu ulkan davlat, ya'ni yor vasli zavqu shavqi meni mag'rur qilmasligi lozim. Har qanday kibr, taltayish oshiqni ne azoblar bilan erishilgan baxtdan masuvo qilishi mumkin. Yor vasli qoldi-ku.